BBC'ga murojaat qilgan navoiylik tadbirkor Prezident Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan Toshkent shahri Olmazor tumani hududidagi Qichqiriq kanali bo'yida nuroniylar markazi qurgani, ammo bino foydalanishga topshirilgandan beri qariyb 1 yil o'tgan bo'lsa-da, o'ziga berilishi lozim bo'lgan haqni ola olmayotganidan shikoyat qiladi. 2018 yil iyun oyi boshlarida men buni boshlagandim va 2019 yil yanvar oyi boshida uje bu foydalanishga tayyor holda edi. Xuddi mana shu ko'rib turganingizdek. Lekin bu binoni qurib, bitkazib, foydalanishga topshirib, mana chiroyligina, muhtashamgina holatga keltirib, hozir 2019 yil noyabr oyiki hali menga tegishli bo'lgan 50%lik mablag', ya'ni 800 million so'mdan ortiq bo'lgan mablag'ni olishni hech imkoniyati bo'lmayapti. Ya'ni bu yerda bosh pudratchi Oltin Diyor qurilish korxonasi bo'lgan. Endi men bu yerda har haftada shtab bo'lgan tuman hokimligidan tomonidan yana injiniering kompaniyasidan kelgan, men shularni og'zaki va'dalariga ishonib quraverganman. Qurib, hattoki 100%lik ekspluatatsiyaga tayyor holatda keltirganman. Mahalliy matbuot 2018 yilning fevral oyida Prezident Mirziyoyev Olmazordagi kanallar bo'yini obodonlashtirish va aholining dam olishi uchun qulay sharoit yaratishga ko'rsatma bergani haqida yozgan edi. Tadbirkor Ulug'bek Komilov ham ana shu dastur bo'yicha o'ziga berilgan buyurtma asosida nuroniylar markazi qurganini aytadi. Tadbirkor qurilish ishlariga Olmazor tumani hokimi boshqosh bo'lgani, lekin bino foydalanishga topshirilgandan so'ng o'ziga tegishli bo'lgan qonuniy haqni olishga kelganda u uchun davlat idoralari eshiklari taqa-taq yopilganini ma'lum qiladi. Mazkur holatning eng qiziq jihati shundaki, Prezident Mirziyoyev 2019 yilning may oyida quruvchisining haqi to'lanmagan ushbu binoga tashrif buyurgan. Shu bino respublika prezidentiga namoyish etildi. Ko'z-ko'z qilindi. Lekin menga tegishli bo'lgan qurib bitkazib topshirib, menga tegishli bo'lgan mablag'ni olishni hech qayerdan ilojisi bo'lmayapti. Hurmatli prezident, siz bu yerga tashrif buyurgansiz. Shu yilning 24 may kuni kirib quvonib ketgansiz. Lekin men shu yerda qurib bitkazib, o'zimga tegishli bo'lgan mablag'ni ola olmayapman. Sizdan iltimos, ozgina nazoratingizga olib, shu yerda men ola olmayotgan mablag'ni olishga yordam berishingizni so'rayman. BBC tadbirkorning shikoyati bo'yicha Olmazor tumani hokimligiga yozma tarzda savollar yo'lladi.